Salom aziz o'quvchilar. Ushbu darsimizda asosiy tugmalarni tanlash hamda hujjatni chop etishni o'rganamiz. Hujjat bilan ishlashda juda ko'p tugmalardan foydalaniladi. Ularning aksariyati ish oynasining yuqori qismida, ya'ni ekranning tasma deb ataluvchi qismida joylashgan. Tugma kichik tasvir, so'z yoki tasvir va so'z birikmasidan iborat bo'lishi mumkin. Bunda siz spell check hamda print tugmalaridan foydalanishni o'rganasiz. Tasmaning yuqori qismida file, home, insert va design kabi turli so'zlar bor. Bu so'zlarning har birini tanlab ochsangiz, tasmada turli buyruq tugmalari ko'rinadi. Barcha tugmalarni bitta maydonga joylashtirish deyarli imkonsiz. Shuning uchun tasma bir nechta menyu bo'limlariga ajratilgan. Menyu bo'limlarining tugmalari bir-birini takrorlamaydi va ularni farqlab olish qiyin emas. Spell check tugmasi. Hujjatga matn kiritilayotganda so'zlarning imlosiga e'tibor berish kerak. Buning uchun faqat ingliz tilida yozilgan matnlar uchun Spelling and Grammar buyrug'idan foydalaniladi. Imloni tekshirish tugmasi Review menyu bo'limida joylashgan. Hujjatdagi matnning imlo xatolarini tekshirish uchun matn kursori satr boshida turishi kerak. Shundan so'ng Spelling and Grammar tugmasi bosiladi. Hujjatda imlo xatolari bo'lsa, ekranning o'ng tarafida tahrir qilish oynasi ochiladi. Bu oynadan so'zni to'g'ri yozish variantlarini tanlab olish mumkin. To'g'ri yozilgan so'zni qo'llash uchun sichqoncha kursori tanlangan so'z ustiga keltiriladi va sichqonchaning chap tugmasi bir marta bosiladi. Matndagi imlo xatolarini tekshirish funksiyasi shu usulda matndagi barcha so'zlarni tekshiradi. Hujjatda imlo xatolari bo'lmasa, ekranga Spelling and Grammar check is complete xabari chiqariladi. Matn bilan ishlash dasturining bu funksiyasi grammatikani ham tekshiradi. Shuning uchun jumlani grammatik jihatdan to'g'ri tuzish variantlarini ham taklif etishi mumkin. Shuningdek, tayyor bo'lgan hujjatni qog'ozga chop etish mumkin. Buning uchun print tugmasidan foydalaniladi. Tayyor bo'lgan hujjatni qog'oz ko'rinishida chop etish mumkin. Buning uchun print buyrug'idan foydalaniladi. Chop etilgan hujjat o'qituvchiga berish yoki keyinchalik foydalanish uchun qulay hisoblanadi. Tasmadagi file menyu bo'limini ochib, print buyrug'i tanlansa, hujjatni chop etish oynasi ochiladi. Hujjat chop etishga tayyor bo'lganida ekranning yuqori chap qismidagi